Senin kızcası Fırrı, düz. Jora, nima uchun anchadan beri mendan xafadaysan? Bilasanmi? Men senga bitta rivoyat aytib beraman. Qadim zamonda ikkita do'st bo'lgan ekan. U do'stlarini do'stligi shu darajada qalin ediki, ularni do'stligiga shaytonning hasadi kelibdi. Shayton ularni orasini buzish uchun ularni orasiga pullar aralashtiribdi. Lekin ularni do'stligi shu darajada kuchli ediki, ular pulga e'tibor bermabdi, orasini buzmabdi. Shundan keyin shayton nima qilib bo'lsa ham ularni orasini buzish uchun ularni orasiga mansabni aralashtiribdi. Bittasi boy, bittasi kambag'al bo'lib qolibdi. Lekin ular shunday bo'lsa ham do'stliklari shu darajada kuchli ediki, ular aldanmabdi shaytonga. Shayton yana ularni orasini buzish uchun ularni orasiga qizni aralashtiribdi. Ebi, onasi nefsin, man yozmaman, sen manga özde esimiz yozdu. Nusrat'dan rasta takılaylık dedi, özde birinci esimiz yozdu. Sen yozgansan, biyinli taş ol, toşkenge yürgenin yakşı yedi. Bir ruhatini yozmaman.